Ya assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozmantlari, Lutfulla Moli kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar uchun bomba narxda, вообще klassidan qo'yamiz. Bitta akamiz telefon qilib chaqirib qoldilar. Bitta sigirim bor, qo'yib bering YouTube kanalingizga dedilar. Ishonarli, bozorga olib chiqsam kasalliklar serob. Shunga uydan sotay degandilar. Bo'ldi, gap yo'q dedim. Hurmatli chorva ishqibozmantlari, dehqon akamiz aytdilar, mo'ljalingiz qancha desam, 22 million deb shunaqa dedilar. Man aytdim, yo'q, unaqa emas, 20 milliondan pastda bo'lsa qo'yamiz akalar, pastda bo'lsa qo'yamiz dedim. O'shaning uchun 20 million kam bor deb qo'yadigan bo'lsak qo'yamiz, bo'lmasam yo'q dedim. Ko'ringlar, o'zlaring baho berasizlar. Uchinchi tug'ish ekan, bolasini qarang, o'ynab yuribdi. Eng qiziq joyini aytaymi, qarang, bolasidan tashqari 8 litr sut sog'ayotgan ekanlar. O'zim ham qoyil qoldim. Bolasi tagida yuribdi, idishini qarang, mana sog'inlarini qarang. Voy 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 voy, mana buni qarang. Oh, shovullab chiqyapti o'zi, suti ham bor. Mana sut o'ta dahshat holatda. Uchinchi tug'ish, bolasi g'unajin, yangi tug'ibdi. Bugun uchinchi kun ekan, qizig'i bugun uchinchi kuni. Qancha sog'dingiz, o'zi 3 kun bo'layotgan ekan desam, ho'p, tuqqanda o'zi 10 litr palla sog'dim dedilar. Palla sog'dim. Kechki yana sog'dim palla, shu bilan o'lchadim, mana 8 litr bolasidan tashqari beryapti deyaptilar. Uchinchi bolasi, bolasi xunajin. 20 millionda pastda bo'lsa qo'yaman degandim, 20 million kami bor. Mana sizlar uchun manzil o'sha bizda Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlari 93 130 52 97. Qaytaramiz, 93 130 52 97. Shu nomerda WhatsApp bor ekan, Telegram nomerlari faqatgina boshqa nomerda. Telegram nomerlari 99 002 52 97. Qaytaramiz, Telegram nomer 99 002 52 97. Voy, o'zim sog' bo'lib, shunaqa ishqiboz bo'lib qoldim. Qani pulim bo'lsa, shunaqadan bir 15 tacha qilib olib, hech narsa qilmasdan sog'ib ichib yursam ekanda. Mana uni qarang, qizig'i boru, mana. Forillab sut chiqyapti, shov shov. Mana. Yana qanaqasi kerak, mana. Mana. To'rttalasi ham shovillab chiqyapti. Va jonivor, mana. Mana. Sovib tashlaymi yerga, uvol qilmay keling. Tishni ochib ko'rsatamiz unda. Qiziq, ha? Mana tishi 8 ta degandim, mana tishini sanab oling. 8 endi chiqarib qo'yibdi. Jonivor. Mana yana qanaqasi kerak? Bunaqasi faqatgina Lutfulla Moli kanalida bo'ladi. 20 million so'm kam bor, 3-tug'ish, bolasi g'unajin. Lekin 8 litr sut beradigan mol 20 millionni pastida bozordan ham topa olmaysiz, bor-u. Oh, mana orqalaridan qarang. Voy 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 voy, sog'inlar. Shovullab chiqqaniga o'zim yomon ishqiboz bo'lib qoldim, bor-u. Bolasini aytasiz, voy, turishini qarang, o'ynab yuribdi tagida, mazza qilib emib. Ha jonivor, jonivor. Qarang, ha jonivor. Tezda telefon qiling, faqat shoshilamiz. Sotilib qolsa bizda ayb yo'q, xafa bo'lish yo'q. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar uchun Lutfulla Moli kanali.